Но как? Что? Это моя смерть. Хорошо. Но я остановился. Senli havalarda toz verdi mezon. O'zgarar kunlarning yam yashil rangi. Derazang ortida bahaybat osmon kaftimday oynaga boqadi g'amgin. Ko'zimga ko'zgu tut men. Nur istaram. Haddiga erk berar nimjon shabada. Parda oshkor qilar uyni va seni. Nihoyat esladim ketganing badar. Va seni jannatdan haydagan sirni. Bu sirni sen bilan kechmoq istaram. Ortingdan ergashib keldim ataylab. Meva yo'q, taqiq yo'q. Sen bor. Gunoh bor. Derazang ortida. Ko'z suvlarida chayqala oqadi olmalar. Taqiq qo'y. Men esa